Mahalladosh qilmagan, tumani qilmagan, viloyat qilmagan, davlat qilmagan, butun urug' aymoq qilmagan yaxshilikni qildim odamlarga, ona. Bittasi mendan hali so'ramadi, ona, tushunyapsizmi? Bolam. Qo'l oyog'ingiz butun. Shunchalik hech nimaga muhtoj qilmay qo'yibdimi Alloh o'sha Onajon, yaxshiliklaringizga. Erkak kishi Bandasidan muhtojlikdan kutmang. Onajon, Banda shunaqa bo'lib qoldi. Erkak kishi muhtojlikdan Nimadir o'tirib tushib qolyapti. Erkak kishiga mehr kerak ekan. Erkak kishiga haqiqiy sof mehr kerak ekan. Soxta tuyg'u kerak emas ekan, ona. Sevdim, kuydim, ona. Yaqinlarimga ishondim, kuydim, ona. Do'stlarim dushman bo'lib chiqdi. Hammasidan kuydim. Hamma dardim ichimda, mayli sizga dardimni aytib, sizni ham vaziyatingizni og'irlashtirmay, eshitdim vaziyatingiz og'ir ekan. Karta raqamingiz bo'lsa, ayting, men sizga ataganim bor. Ayting, karta raqamingiz bo'lsa, shoshib.